gastrolli safari bilan masalan borish kerak paytda hayotimda masalan bironta narsa bilan kelishmay qolishi bor, vaqtim kelishmay qolishi bor, lekin o'sha narsaga qaramay gastrolga ko'zimizni yumib, sog'ligimizga ham qaramay, mazamiz bo'lmasa ham boramiz. O'sha narsa albatta qanaqadir qiyinchiliklar tug'diradi bizga. Filatorum, manimcha anaqa shaqa, mashaqa bo'lsa kerak. Hayotda birinchi masalan men gaplashyapman-ku, masalan birinchi mashaqa gaplashishim mumkin odam bilan. Keyin yaqin bo'lib ketganimdan keyin menda hech qanaqa uyaluvchanlik bo'lmaydi. Sahnada bu uyaluvchanlik umuman yo'qoladi menda. Nimagadir ham bilmadim, men o'zim ham hayron qolaman o'zimga. Hayotda bunaqa, sahnada boshqa. Show biznesda va umuman olganda ko'p ishda do'stlik kam uchraydi. Oddiy hayotda menimcha hech narsaga bir-biri bilan hech kim bir-biriga yaqin ishda ishlamasa masalan yoki balkim har xil bo'ladi, lekin bu narsa bu mening fikrim. Yo'q, ijodiy tanaffus kerak emas, chunki muxlislar unutib qo'yishi mumkin. Bilmadim, menimcha kerak emas ijodiy tanaffus. Sahna ortida hayot, sahnadagi hayotdan katta farqlanadi, chunki masalan konsertga hamma faqat yaxshi yoki ijobiy his-tuyg'ularni, ijobiy his-tuyg'ularni olib chiqsa, masalan sahnani orqasidagi shoshayotganligi yoki biror narsaga asabiylashayotganligi ko'rinmaydi. Shu bilan farqlanadi.